O'rtoqlar, sizlar bilan biza samosvalni kabinasini ichidamiz. Bu texnikamizni обзор ini ko'rdinglar. Endi birgalikda test drive qilamiz. Avvalambor kamarni taqib olamiz. Скорость uramiz. Ketdik, o'g'illar. Okay. O'zi ham bu samosval bilan video oladigan bo'lsa, videolar полный trendga chiqib ketyapti. Manimcha, ko'pchilik ilarga yoqyapti. Samosvalimizni mana o'nqir-cho'nqir yo'llardan birgalikda yurib test qilib ko'ramiz. Yurishlariga lekin gap so'z bo'lishi mumkin emas. Коробка si, переключения siga alohida 5 baho. Xuddi yengil mashinadagi переключать qilyapti. Eslatib o'taman, коробка miz bu yoqda 10 talik, 5 tadan пониженный, 5 ta повышенный bor. Lekin samosvalni komfortiga 5 ketdim. Rullari yumshoq, gidravlika. Rulini o'zida hamma boshqaruv tugmalari bor. Круиз контроль, multimedia boshqaruvi. Tablodagi hamma analogiy ko'rsatayotgan прибор imiz hamma ma'lumotlarni ko'rsatib turibdi. Keyin сиденья siga ham alohida 5, mana kabina qimillab ketgan taqdirda ham odamni zo'r ushlab ketyapti. Endi bitta разгон olib ko'ramiz. Mashinamizda 270 ta ot kuchi bor. Ketdik. Коробка siga ahamiyat qiling, yumshoq o'tyapti. Xuddi nonga sariyog' surgan kabi. Tormozini ko'ramiz, tormozi. Tormozi ham lekin gap bo'lishi mumkin emas, oyoq uchida bosganni o'zida reagировать qilyapti. Shu yoqga qani sekin burilamiz. O'rtoqlar, sizlar nima deysizlar? Bu texnikani уже ko'pchilik olib haydab ko'rgan ekan. Ko'pchilik yaxshi fikr ham bildirdi, yomon fikr ham bo'lganlar yozdi kommentariyada. O'shanga sizlar ham fikringlarni yozib ketinglar, lekin salonni dizaynini yorib yuborgan. Monitorlari bor, kamerasi bor, ikkitali signal, электрический hamda воздушный, encha qo'shadigan, kabina ko'taradigan knopka и климат контроль. Samosval uchun bu высший уровень. Боковой larni ham aytib ketsak bo'ladi. Боковой larni обзор i juda ham katta. Xuddi man texnikalari yoki furalarda тягач larda turadigan боковой dan turibdi, katta, keng. Обзор i ham katta. Yurishlariga lekin 5. Agar sizlar ham test drive ko'rmoqchi bo'lsanglar, albatta bizga aloqaga chiqib kelaveringlar, bemalol texnikamizni ko'rsatamiz. Xohlovchilar bo'lsa, test drive ham qilib berishga imkoniyat qilib beramiz. Voh. Gap bo'lishi mumkin emas. Yurishini ko'rasizlar, oddiy yo'ldan yurmayapmiz. I'm having fun, just sexting. My dick is young and restless. When they say I'm too senseless, I respond like, "Bitch, you got." My life is an opera. Look at the Oscars, look at the groupies, look at the movies, look at the AAA girl, don't choose me. Look at my.